Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Muxlisa. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Tish doktor. Tish doktor nima ish qiladi? Qorayotgan tishini olib tashlaydi. Siz ham tish doktoriga borib ko'rganmisiz? Ha. Nima qilgan? Tishimni chaygan. Chay urganda og'ri kekin bu bilan kelgan. Nima qilgan? Bu bilan kelgandi. Men og'zimni chay urganda kekin og'ri bu bilan kelgan. Ha, mobilni sinizmi? Yo'q. Ha. Bu bilan mana qatta qiz bolalar, o'g'il bolalarda qatta bo'ladi-ku. Soldat nima qiladi? Vatanimizda qo'rqiladi. Kimdan qo'rqiladi? Odamlarda. Qaysi odamlarda? Yaxshi odamlarda. Zanjir nima? Zanjir boylab qo'yadigan narsa. Nimani boylab qo'yadi? Odam. Temir, taxta, shunaqa narsalarni boylab qo'yadi. Javohir, tirik baliq ko'rganmisiz? Ha. Qayerda ko'rgansiz? Onan Qashqadaryoga borganimizda ko'rganman. Qoyil bor ekanlar. Nima qilyapsiz Qashqadaryoda? Baliq tutganmiz, keyin yeganmiz, pishirib. Baliq tutish ham bilasizmi? Ha. Baliqni qanday qilib tutsa bo'ladi? Menga ham o'rgatib qo'ying. Ana tishxonni suvga solasiz, keyin o'zi tishxonni yeyishga ilinib oladi, keyin esa o'zi tortadi, keyin esa ana sen o'zing tortasanda baliqni. Shunaqa qilib. Chichqonni qayerdan topasiz? Topamiz. Qayerdan? Qashqadaryodanda. Qashqadaryoda chichqonlar bormi? Ha? Qanaqa bo'ladi o'zi chichqon? Men ko'rmaganman chichqonlarni. Yumaloq, keyin oldida ko'zi bor. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Asbos. A? Ashbos. Nima? Ashbos. Ashbos? Oshpaz bo'lmoqchimisiz? Dilnora, bugun qayerdan keldingiz? Parkdan. Yo'q, qo'yil, nima qildingiz parkda? Parkda katerada uchdim. Pajarni. Pajarni. Pajarni nima ish qiladi? Uy yon kelsa, uyga suv sepadi. Nima buziladi? Uy. Nima sinadi? Oyna, deraza, darinka. Sindirib ko'rganmisiz deymani? Nima ochiladi? Zoda ochiladi, kuz ochiladi. Tirik baliqni ko'rganmisizlar? Qayerda? Keyin bizni o'sha baliqni tutib o'sha bozorga qo'ydim. Siz baliqni ushlab keyin bozorga qo'yib qo'yganmisiz? Nimaga? Baliqimizni bozorda odamlar yeb qo'ymaydi. Adamimiz bilan buvimiz bilan kelayotganimizda o'sha baliqni olib pishirib yeymiz. Ha, o'zingiz yeb qo'yarkansiz-da pishirib baribir. Sardar, tirik baliqni ko'rganmisiz? Ha. Ko'rmaganmisiz? Baliq yeganmisiz o'zi? Ha. Zanjir nima? Zanjir bog'lab qo'yar qo'lini. Politsiyachilar o'g'rilarnikini bog'lab qo'yar qo'lini. Zanjir bilanmi? Ha. Avna qilib. Sardor nima buziladi? Karobka. Nima sinadi? O'yinchoq. Nima ochiladi? Eshik. Nima yopiladi? Nimaga o'g'rilar o'g'irlik qiladi? Chunki ular bankdan pul o'g'irlaydi. Odamlar nimaga toqqa chiqishadi? Chunki ular uyda zerikishadi. Imron, paypoq nega yirtiladi? Chunki anaqa nina bo'lsa yirtilib ketadi. Nina bo'lsa? Ha. Qachi bo'lsa yirtilib ketadi, qachi. Imron, gilamni tagida nima bor? Gilamni anaqa. Anaqa. Muz bor. Muz? Gilam tagida-ya? Ha, anaqa, ko'r. Yer.
Imron, qo'rqib ketganingizda nima qilasiz? Ujus bo'lsa ko'raman. Ujus ham ko'rasizmi hali? 5 yoshda ko'rsa bo'ladi. 5 yoshda ujus ko'rsa bo'ladimi? Adam yotgan ko'rsa ham bo'ladi. Maktab o'quvchisi bo'lmoqchiman. Maktab o'quvchisi. Juda ham yaxshi. Maktab o'quvchisi nima qiladi? Bolalarni ishga ishlatadi. Maktab o'quvchisimi, maktab o'qituvchisimi? Maktab o'quvchisi. Xo'p, Alimardon, zanjir nima? Zanjir. O zanjirda kuchuklarni baylab qo'yadi. Barakalla. Tirik baliq ko'rganmisiz? Qayerda ko'rgansiz? Baliq sotuvchini uyiga havuziga baliqlar tirik suzayotgandi. Baliq sotuvchini uyiga ham borib ko'rganmisiz? Alimardon, tuflini teskari kiyib olsa nima bo'ladi? Oyog'i qiynaladi. Qiruvchiman. Ma, serjant. Serjant? Soldat. Ha, soldat, soldat nima ish qiladi? Ashtamatlarda otadi. Araqqa o'rtalariga qutaradi. Zanjir nima? Zanjir kuchuklarni boylab qo'yish uchun kerak. Chunki agar ular qochib ketsa, odamni tishlashi mumkin bir xillarda shunaqa. Tuflini teskari kiyib olsa nima bo'ladi? Yaxshi bo'lmaydi, yaxshi ko'rinmaydi. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Militsiya. Militsiya nima ish qiladi? Kimdir u hamma u nima? Kulgili savol berdimmi? Hozir esimda. Akbarshoh Shahrizoda paypoq nimaga yirtiladi? Chunki shokoladga o'xshab yirtiladi. Yo'q. Shokolad yirtiladimi? Shokolad yeb qo'yadi. Ichyo, ichyo. Ichyo kuku, ichyo kuku. Xo'p, Hasan Zuhra, nima buziladi? Uylar, uylar ham uydagi narsalar buzilib qoladi. Nima sinadi? Bankada sinib ketadi. Nima ochiladi? Gilos ochiladi. Qoyil nima yopiladi? Kompot, kompot yopiladi. Barakalla, qoyil. Sizlar ham yashaysizlar men bilan? Yo'q. Nimaga? Kichkina bo'lishimiz xohlamaymiz. Shirinlik olib beraman, o'yinchoq olib beraman, multfilmlar, YouTube, internetlarni ko'rib o'tirasizlar, mazza qilib. Bizga ona kerak. Men ona bo'laman sizlarga. Yo'q. Men o'zim ham bo'lsa, oyimman, o'zimga ona qilaman. Men ham. Muhammad Ali Amina, nima buziladi? Robot. Nima sinadi? O'yinchoqlari. Muhammad Ali Amina, gilamni tagida nima bor? Ishimay bor. Nima bor? Hech nima bor. Hech nima yo'q, ha? Nima yangiliklar olamda? Bilmayman. O'zingiz bilan nima olib keldingiz? Mashina olib keldim. Nomi nima mashinani? Gatibu. Nima bu? Gatibu. Kaptibu? Gatibu. Gatibu? Kapti Gatibu. Menga ham olib berasizmi katta bo'lsangiz? Ekskavator olib aman. Ekskavator nima qilaman? Bilmayman. Nima qilaman ekskavatorni? Bilmayman deb turibman-ku. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.